Qeyda xanım Surxondaryo viloyatida mehmon bo'lib turibdilar. Ish masalasi muammo. Qashqadaryo, Surxondaryo juda bu masalada orqada. Hokimlarni ko'nglari nozik ekan viloyat hokimlarini. Uzr so'rayman, lekin sizni ko'yingizga deb ketaman deb spetsialni Toshkentdan kelingan emas bu narsa. Hokim o'zlari chaqirsalar ham yoki odam yuborsalar ham hammasini fakt bilan keltirib beraman deb. Tahdidga o'xshagan narsa-da. Yozibdi. Hokimlar blogerlarni juda ham yomon ko'rishadi. Shunday ekan, ehtiyotkorlik bilan Surxondaryodan ketganingiz yaxshimi deyman deb yozibdi. Facebookda Rustam Tog'ayev nomli profil bor va xalq nazorati profilini yurituvchi Qanisher Usmonov. Hamma hamchi hayotda erkak bo'la olmaydi-da. Pasportda erkaklik ko'p. Hayotda erkak bo'lish kerak. Bu erkak degani jinsiy a'zosiga qarab bo'lmaydi. Misol uchun Jasmina ham erkakmi deb qarasa. Bo'lgan, sovuq. Bo'lgan. Xo'p, tepada o'tirganlar ham kimdir, aniqli ham post yozib, archa ishlab chiqaradigan joyi bo'lsa kerakki, pastayanni archa o'zining iqlimiga to'g'ri keladimi? Tuproq, suv sharoitiga to'g'ri keladimi? Yo'qmi, farqi yo'q. Daraxt eksak, bu qarzi hasana biz o'tib ketganimizdan keyin ham uni soyasida kimdir dam olsa. Endi bilasizmi, ko'chamdan misol uchun laychi it chiqib, anga akillasa, men ham yerga tiz cho'kib olib akillaydigan odatim yo'q birinchidan. Xalq kimmi, kim ekanligini bilib bo'lgan, bunaqa odamlarni misol uchun olib kelib, mana qara, bunaqa desam, ha, shunaqa ekan deydi, sal naroqqa o'rilsangiz, o'g'irsangiz yana o'zini nimasini boshlaydi. Moddiy mablag' olgan ekan, ya'ni bu zakaz bo'lgan. Lekin men Afg'onda xizmat qilganman, men invalid va shayqa chiqmayman. Qanaq qilib o'zingiz tushunmasizlarmi? O'shaning uchun shunaqa qo'llar borki, va shunaqa o'yinchoqlar borki, mana shundoq qo'liga ip qo'yiladi, mana shunaqa o'ynatiladi. Ijtimoiy masalalarda juda qattiq orqada qolgansizlar. Bir xillar bo'ladi, voy menga hech narsa qilib bermadi, va hokazo, va hokazo bunaqa narsalar emas-da. Chunki boqman deganingni men o'zim yomon ko'raman, yoqlamayman bu narsani. Men o'qib qarab chiqqanman, juda ko'p minuslari bor. Ish masalasi hal qilinmagan, voha vodiydan 30 yil orqada. O'zini hurmat qilgan birinchidan hamda huquqini bilgan hamda qonun ishlashini talab qila oladigan odamgina bunaqa narsaga qarshi bo'ladi. Endi men kimlandir o'yinchog'i bo'lsa, endi bu Assalomu alaykum hurmatli aziz vatandoshlar, sizlar bilan har doimgidek Bobur. Do'stlar, bugun Surxondaryo viloyatining Termiz shahridamiz. Ushbu intervyuni, ya'ni videorolikni sizning e'tiboringizga havola qilishdan maqsad o'zbek blogerlarining, ya'ni o'zbek ayollarining ichida eng mashhur blogerlardan biri hisoblangan Aqida xonim, demak, Surxondaryo viloyati Termiz shahriga tashrif buyurganlar va hozir, demak, Aqida opa, avvalambor assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Intervyuni boshlashdan oldin bitta narsani aytib o'tay. Surxondaryo viloyatiga xush kelibsiz. Ushbu, demak, intervyuda hech qanaqa senzura yoki bo'lmasam kesib tashlash holatlari bo'lmaydi. O'ylaymiz, bo'lmaydi. Kesib tashlasangiz, men sizni blokka tiqib qo'yaman. Bemalol gaplashishimiz mumkin. Avvalo Surxondaryoga yana bir bor xush kelibsiz. Taassurotlar qanaqa bo'ldi? Taassurotlar go'zal. O'zi Surxondaryoga bu 3-chi marta kelishim. O'tgan yili shu kuz oylarida kelganman. Undan oldin 4-5 yil oldin Denovga kelgandim. Shu eksport bo'yicha eksport bilan shug'ullanardik. Shu Denovdagi shu tadbirkorlar, fermerlar bilan gaplashib shu eksport masalasi bo'yicha kelganim. Aqida opa, hozir Surxondaryo viloyatining yutuqlari haqida postlarni qo'yib boryapsiz, lekin kamchiliklar haqida meni ko'zim tushmadi yoki o'zingiz joylashtirmadingiz shu Surxondaryo viloyatidagi kamchiliklardan boshlasak. Kamchiliklarga keladigan bo'lsak, qarang, biz o'zi kecha uchib keldik. Bu yerda media tur bo'lyapti, ipekchilik sanoati bo'yicha. Birinchi Qashqadaryoga, endi jurnalist, blogerlar yig'ishdi. Qashqadaryoga men bo'la olmadim, biroz sog'lig'imda muammo bo'lganligi sabab, keyin Surxondaryoga kelishga qaror qildim. Chunki Surxondaryo bizi janubiy, respublikamizdan janubiy viloyatlaridan ham uzoq, ham qanaqa bir yengillikli bo'lganmikin, insonligi, bir yaxshiligi bo'lganmikin dedim. Chunki ish masalasi muammo. Qashqadaryo, Surxondaryo juda bu masalada orqada, o'shaning uchun juda ko'p erkaklari ham, ayollari ham Rossiyaga ketib ishlashadi. Qancha oilalar betta qolib ketgan. Bu yerdagi minuslari haqida men yozdim deya olmayman. Efir qildim Facebook ijtimoiy tarmog'ida Aqida xonim deb lotinda qidirsanglar, efirlarim bor. Ona o'sha yerda hammasini aytib o'tdim. Kecha sal nima desamkin, tanqidiy bir efir qilgandim. Endi efir boshidan oxirigacha tanqidiy emas edi. Hokimlarni ko'nglari nozik ekan viloyat hokimlarini. Uzr so'rayman, lekin sizni ko'yingizga deb ketaman deb spetsialni Toshkentdan kelingan emas bu narsa. Masala ochiq-oydin shunaqa bo'lib turibdiki, men aytaydi endi men Toshkentdan uchishimiz kerak Termizga 3,5 soat bizani endi reysimizni qoldirilib kutib olamiz 3,5 soat ichida.
Nechta odam Surxondaryolilar menga shaxsiyga xabar qoldirishyapti. Iltimos Aqida xonim kelsangiz, bizda mana muammo, bizda bu muammo va hokazo va hokazo. Endi mana qanday deyiladi? Misol uchun men siz uyingizga mehmonga keldim. Siz oila boshlig'isiz, ayolingiz hamda farzandlaringiz bor. Lekin oilangizda ta'minotini qilmaysiz. Uyingizda bir na bir remontiga, na bir boshqasiga qaraysiz, na bir ro'zg'ori qilib qo'yasiz. Na bir otali, na bir erlik burchlaringiz bor. Bajaradigan vazifalaringiz bor-da, mana shu narsani qilmaganingizdanki, men uyingizga mehmon bo'lib bormayman. Men mehmonman, xolos. Lekin sizni uyingizdagilar, ayolingiz, farzandlaringiz menga sizni ustingizdan hamda sharoit og'irligidan menga bir arz qilib chiqsa juda yomon holat bu. Har qanday erkak kishiga, bitta oilani boshlig'iga bu juda uyatli narsa, xususan hokimlarga ham bu narsa, chunki hokimlar bitta katta oilani, bitta katta viloyatni boshlig'i hisoblanadi. Va shu haqida, shu Qashqadaryo Surxondaryo haqida gapirdim bugun ertalabdan. Shunaqa gap bo'ldi. Gapirishmasin, hokimmi va hokazo va hokazo shunaqa ettirib-yorishibdi. Ya'ni kimdir nozik ko'ngliga deb ketgan bo'lsa, ming bor uzr, lekin har bir shaxs faktlarga asoslangan holda. Bu noto'g'ri ma'lumot emas. Xohlaysiz, mana men ko'rsatishim mumkin. Qancha odam yozib tashlagan. Men bu yerda yashamasam, masalan, lekin fuqarolarning o'zi chiqib kelyapti mana qancha odam yozgan. Surxondaryo bo'yicha mana faktlari bor. Bemor bo'ya onlayn efirda ham jonli efirda aytib o'tdim. Hokim o'zlari chaqirsalar ham yoki odam yuborsalar ham men hammasini fakt bilan keltirib beraman deb. Bu yerda kimdir kelib, nomini qoralash va hokazo narsa emas, lekin albatta bu narsalar o'zini ta'sirini ko'rsatadi. Shunga men hayron qoldim. Kimdir ya'ni yozib yuboribdi, hozir bitta odam yozdi. Shuni efirda buni qildim. Hozir men aytaman nima deb yozibdi. Xas. Shavkat Hasanov degan bir odam o'zlari shotdan kelganlar. Endi bu bilmadim, ikki xil ma'noda yoki bo'lmasa bu odam menga achinmayapti, meni o'ylab gapirmayapti yoki bo'lmasa ana maskirovka bir tahdidga o'xshagan narsa-da yozyapti. Hokimlar blogerlarni juda ham yomon ko'rishadi. Shunday ekan, ehtiyotkorlik bilan Surxondaryodan ketganingiz yaxshimi deyman deb yozibdi. Bunga ham javobini berdim. Hech xavotir olmanglar, ketamiz. Bizani ham uyimiz bor, ishimiz bor, shaxsiy hayotlarimiz bor. Biz bu yoqqa media turga kelganmiz. Xo'p, endi media turga keladigan bo'lsak, men to'g'risi juda hayron qoldim. Kecha bitta klasterga kirdik. O'tdi, bilasizmi, men o'zim ham vaqti kelganda ishlab chiqarishda ishlaganman. Hamda mana Made in Uzbekistan, ya'ni O'zbekistonda ishlab chiqarilgan degan narsani men juda ham qo'llab-quvvatlayman. Bizan tadbirkorlarni boshqa, chunki tadbirkorlar xalqqa boqadi, ularni ish bilan ta'minlaydi. Bularga bor yo'g'i vaqtida bir e'tibor qilish kerak, qo'llab-quvvatlash kerak, ularni siqish kerak emas. Men kecha ko'rdim, SP qilib ochilgan ekan, ya'ni bu o'sha teri xomashyosi noldan boshlab, ya'ni qo'y, mol terisi, echkin terisi olib kelinadi, oshlanadi, noldan boshlab bu protsess ketyapti hamda oyoq kiyim qilish. Nechta odam shu yerda ish bilan ta'minlangan, Turkiyadan yaxshi bir mutaxassis olib kelingan, shu oyoq kiyim tikish bo'yicha umuman teri bilan ishlash mutaxassisi olib kelingan. U odam o'zimizni mahalliy odamlarimizni o'rgatyapti bu narsaga. Ya'ni u doim shu yerda bo'ladi ishlat degani emas, yaxshi-yaxshi shogirdlarni, kadrlarni yetishtirib chiqaradi. Hamda bu o'zimizni boshqaruvga qoladi bu narsa. Va men o'tdi ko'rdim, juda ham ko'pchilik erkaklar chizishyapti, andazasini olib, hozir video qildim, rasmga oldim. Oyoq kiyimli qilingan-da hammasi. Juda xursand bo'ldim bunaqa narsalarning borligiga. Keyingi qavatiga chiqsak, demak, u yoqda afg'on gilamlari ekan. Ya'ni biz misol uchun SSR paytida O'zbekistonda endi shu qora ko'lchilik hamda shu nima deydi, krupnoy rogatiy skot deydi-ku, chorvachilik bilan shug'ullanishadi-ku. Endi shuni junlaridan, ya'ni yunglaridan toza mahsulotlar ishlab chiqarilgan, kigiz va hokazo bu narsa, bu butun Soyuzga tarqatilgan juda katta bu masshtabda ishlab bo'lgan, qancha odamlar, minglab odamlar ish bilan ta'minlangan bo'lgan. Lekin mustaqil bo'lganimizdan keyin bu soha ancha orqada qolib ketdi, yo'qolib ketdi ham soha. Nima qiladigan bo'lishdi keyin? Cho'ponlar misol uchun qo'ylarni, echkilarni yungini olsa, u yo'q qilib yuborishyapti yoki yaylovlarda, yoki bo'lmasa yaylovlarga ko'mib qo'yishyapti. Bu har ikkalasi ham ekologiyaga juda qattiq salbiy ta'sir bor-da.
Mana endi bu narsalar qayta ishlashayotgan ekan. Men kecha gilamlarni ham ko'rsatdim, afg'on gilamlari, to'qish protsessini ham ko'rsatdim. 100 gram hatto sintetika yo'q. Tabiiy mahsulot hamda shu yungladan juda chiroyli gilamlar qilingan, to'qilgan. Men buni reklama qildim. To'g'risi bu eksportga ketar ekan. 3 ta samolyot ketdi Amerikaga, undan oldin eshitdi. Eksportyorlar juda ko'p ekan bu masala bo'yicha. Lekin o'zizani ichki bozorga bu narsani kirgizish kerak, chunki men efir qilganimizdan keyin mana misol uchun Toshkentdan kelib, mana bunaqa gilamni endi ko'ryapman. Biz asosan qanaqa gilam olishadi? Misol uchun sovg'iga ham, sarpaga ham, boshqasiga ham. Ajir-bujar gulli bo'ladi-da, sintetikasi bor. Yoki Turkiyaniki yo Eron gilamini olinadi va kamdan-kam holda o'zizani gilamlar olinadi. Mana bunaqa gilamlar bor, juda ham birinchidan bu oyoqqa asab, oyoqqa asab tizimi bo'ladi. Sedalishning nerv deyiladi. Shamollasa oyoq og'riydi. Yana boshqa kaftlarni qizib ketishi bor, qon tomirlarini shamollashi bor. Mana shu narsalarga bu julli gilam juda ham ijobiy o'zini ta'sirini ko'rsatadi. O'shaning uchun bu narsani o'zizani ichki bozorga ham chiqarish kerak. Men takliflarimni ishlab chiqaruvchilarga ham berdim. Eng sara narsalar to'g'ri, men tushunaman, eksportga ketadi, chunki etish mumkin, kimdir balki bizanikida pul ko'tarmas, mayli bizada hammani ham mablag'i ko'tarmas bu narsani, lekin ko'taradiganlar bor mablag'i, o'zimizdan ichki bozorga ham qanchadir foizi bo'lishi kerak. Xo'p, undan keyin yana yuqoriga chiqdim. U yoqda qo'shma korxona ekan, eronliklar bilan u yoqda ip bilan gilam to'qilgan, kichkina gilamchadan tortib sal kattaroqlargacha. Aytaylik mana mana shu razmer endi qancha bilmadim, 1 metrga yetadimi yo'qmi de. Shu hajmdagi, o'lchamdagi gilamni to'qishga 6 oygacha vaqt ketadi. Toza ipak hammasi. Albatta narxlari ham juda chiroyli, lekin bu narsani Eronga asosan eksportga ketayotgan ekan. Qo'l mehnati bu. Qo'l mehnati bu, o'zi emas, lekin kim ishlayapti, o'tdi hammasini, bizani qora ko'zlarimiz ishlayapti. Shuncha ayol qizli ish bilan ta'minlangan, shunisiga men xursand bo'ldim. Keyin tikuvchilik sexi ochishayotgan ekan. U tikuvchilik sexida endi hali ish boshlanmagan, endi boshlanadi, lekin mashinkalarni ko'rdi, juda ham nima desam ekan. Endi ko'pchilik tikuv mashinasi ishlatadi, boshqa qiladi, lekin hammasini ham качество degan, nima deydi o'zbekchasiga качествоni? Sifat. Sifat masalasi hammasiniki ham javob bermaydi standartga. Unga xursand bo'ldim. Keyin mana bugun Qumqo'rg'on tumaniga bordik. Mana bu kuni Facebook ijtimoiy tarmog'iga bir post joylagandim, shu daraxt ekish bo'yicha. Daraxt ekish bo'yicha hozir yashil makon degan juda katta davlat darajasidagi aksiya ketyapti. Shu aksiyada qatnashib keldim men. Faqat men archa ekmadim. Xudoga behisob shukr, juda xursand bo'ldim shuningizga, chunki haqqi bormi, faqat archa ekishadi. Kimdir shu tepada o'tirganlarni, kimdir anqul ham post yozib, archa ishlab chiqaradigan joy bo'lsa kerakki, pastayanni archa o'zan iqlimga to'g'ri keladimi? Tuproq, suv sharoitiga to'g'ri keladimi? Yo'qmi, farqi yo'q. Balki topkirli men o'zim biologiya fakultetini bitirganman, magistraturasini ham uni o'rganish kerak. Archani hamma yoqqa ekib tashlamaydi. Alkunda misol uchun qumli bo'ron bo'ldi, endi bu yerda Termizda ham ko'p bo'ladi deyishadi, chunki Afg'onistondan keladi. Lekin Toshkentda, Sirdaryoda, Buxoro hamda ozroq shu vodiyda bo'ldi. Eng ifloslanganlik darajasi havoni Toshkentda bo'ldi. Bu 30 baravargacha ifloslanib ketdi. Termizda misol uchun chang to'zoni bo'lsa, u og'irdi zarralari. Tez yerga yotadi. Bu yotmadi, havoda muallaq. Har qancha xonalarni bekitmasa ham xonani ichi ham chang. Hozir doshimni eshitib turibsizlar. Menda bunaqa ovoz masosi. Menda allergiya ketib qoldi bronxialligi. Bu yoqqa ham kelganman, ukol dorilarimni olib, mana shunaqa qilib yuribmiz. O'shaning uchun bu katta ekologik bir muammo, juda katta signal. Shuning uchun butun respublika bo'yicha oddiy insonlar bo'ladimi, katta tashkilotlar bo'ladimi, vazirliklar bo'ladimi, ushbu xayriya hasharida o'zini pozitsiyamizdan ko'rsatishimiz kerak, ekishimiz kerak. Ham islomiy tomondan, musulmon tomondan daraxt eksak, bu qarzi hasana biz o'tib ketganimizdan keyin ham uni soyasida kimdir dam olsa, agar uni mevasidan odamlar yesa, jonzotlar yeydigan bo'lsa, bu bizga doimiy savob kelib turadigan narsa. O'shaning uchun men hammanglarni xohlayman, hech bo'lmasa hovliga 2 ta dona daraxt ko'chati ekinglar. Hech bo'lmasa toma-toma ko'l bo'lar, shunaqa qilib yurt o'zani yashillashtiramiz. Yana albatta mana Shavkat Miromonovichga ham o'tgan safar postimda murojaat qildim. Shavkat Miromonovich hamyoni ko'kalamni zo'rlashtirish kerak, bu narsani qo'llab-quvvatlayman. Lekin undan oldin ham, masalan, uchun rahmatli shu birinchi prezident o'zi paytida ham bu narsalarga juda katta mablag'lar ishlatilgan, lekin Shavkat Miromonovich ham yaqinda buni ta'kidlab o'tdilar. Qog'ozda ekilgan bu daraxtlarning asosiy qismi qog'ozda.
ya'ni pul kimdir mablag'iga ketgan, ya'ni shunchaga ketgan. Shunaqa bo'lmasligi uchun jamoatchilik nazoratini o'rnatish kerak. Demak, mamutda shuncha mablag' bo'lgan ekan, mamutcha tub ko'chat ekilgan va hokazo, mana shunaqa narsalarni inobatga olish kerak. Aqid opa, kecha bevosita pressurda o'zingiz qatnashdingiz, Silk Road korxonasida pressur tashkil etildi va o'sha korxonaning, demak, Afgan bazar karpes qismi bor, ya'ni fabrikasi bor. Prezident tashrifidan so'ng ijtimoiy tarmoqlarda go'yoki shunday ma'lumot berildiki, xususan Facebook tarmog'ida ushbu Afgan bazar karpet fabrikasi ishlamayapti, bu yerda ko'z bo'yamachilik, shunchaki yuzaki holatligi uchun o'sha odamlarni aldab, davlatdan pul olish maqsadida mana shunaqa yuzakilikka yo'l qo'yildi degan. Mana bu videolarda, mana bitta fotolar men olganim, mana Afgan karpesda qizlar to'xib o'tirib ishlashyapti. Bu gilami to'xib bo'lishga misol uchun bir oy ketadi-da, u yerda gilamni yarmisigacha yetib qolgan. Kim chiqardi shu masalan va qatga chiqardi? Demak, ochiqlayverishim mumkin. Ochiqlayman. Demak, yo'qasiz. Bu bo'yicha videorolik chiqarganimdan so'ng meni shaxsimga qarata, demak, bu yerda zakazga yo'llangan maddoh degan gap so'zlarni qilib Facebook'da Rustam Tog'ayev nomli profil bor va xalq nazorati profilini yurituvchi Qanisher Usmonov. Hamma hamchi hayotda erkak bo'la olmaydi-da, pasportda erkaklik ko'p, hayotda erkak bo'lish kerak. Bu erkak degani jinsiy a'zosiga qarab bo'lmaydi. Misol uchun Jasmina ham erkak emi deb qarasa. Bo'lgan, sog'. Bo'lgan, xo'p. De. Ushbu xabaringiz bo'lsa, Samarqandli kelinim masalasi bo'yicha, mustahkam masalasi bo'yicha 4 oy men o'zimni vaqtim asabimni ketqizib, sog'lig'imni ketqizib, shu qizni himoyasiga 4 oy otlandim. Shunda menga qarshi kampaniya boshlandi. Shu xalq bilan nazorat degan bitta chiqindi guruh bor. Ya'ni pulga hamma narsa qiladi, shu ijtimoiy tarmoqda, Facebook'da bor. Siz aytgan Rustam Tog'ayev rostdan nima qildi? Qizni rasmlarini chiqarib, mana baxtli yashaydi, uyida buyida va manki pulga nimadir ish qilaman, mana bunaqa degan narsalar chiqdi. Dokazat qilib ber desa, meni blok qilib, mana bunaqa qilib, mana guruhdan chiqarib yubor, mana shunaqa narsalar. Endi keyin Rustam Tog'ayev oldiga borsa, men Afg'onda xizmat qilganman, men nogironman deb klaviaturada sher bo'lgan odam hayotda ham sher bo'lish kerak va agar kimdir qo'lida konkret fakti bo'lmasa, isboti bo'lmasa, bu tuhmat va shaxsi qadr qimmatini shanini toptashga xodimchiligingizda ham hech kimga haqqi yo'q. Biz boshqacha davlat emasmiz. Aytaylik, xususan Afg'oniston emasmiz, Afg'oniston Respublikasi va albatta. Endi mana ko'rasiz, Talibonlar qo'liga o'tdi. Biz mustaqil davlatmiz, O'zbekiston Respublikasimiz va bizda qonun ustuvorligi bo'lish kerak bizda, konstitutsiyaviy tizim. Bilasizmi, u kimdir yomonlab ketdi, bo'ldi. Shaxsiy ma'mun nizolarini xalq olib chiqib, mana bunaqa deb boshqachasiga ko'rsatishga hech kim haqqi yo'q. Endi haligi odam invalid ekan, voy Afg'onga boribdi deb yura olmas ekan. Undan ko'ra bunaqa odamlar o'sha yerda shahid ketgani qaytanga juda ham foydali bo'lardi, tushunasizmi? Hech narsa menga ham dokazat qila olmadi. Keyin qarasa qattiq ketayotganimdan keyin bir paxta qo'yish boshlandi. Aqida xonim, sinim, amnaqa qilib. Bunaqa narsani umuman ko'tarmayman. Odam bir yuzli bo'lish kerak, birinchidan. Ikkinchidan, endi ana ikkinchi yetgan odamingiz men umuman tanimayman. Men xalq bilan nazorat guruhidan chiqib ketganman ham. Boshqalar ham chiqib ketgan, chunki u guruhi allaqachon reputatsiyasi tushib bo'lgan. Bu guruh qanaqadir bilasizmi? Men haqimda yozgani ham bejizga emas. Mustahkam qaynatasi. Ularni yollab, xususan yana bir ikkita blogerlar bor. Rustam Tog'ayevlar, Dilnur Kamilov degan bitta ateist bola bor. Va shular menga rosa hujum qildi. Endi bilasizmi, ko'chamdan misol uchun laycha it chiqib, anga akillasa, men ham yerga tiz cho'kib olib akillaydigan odatim yo'q birinchidan. Ikkinchidan, xalq kimligini hamma bilib bo'lgan. Xalq kimmi, kim ekanligini bilib bo'lgan. Bunaqa odamlarni misol uchun olib kelib, mana qara, bunaqa desam, aha, shunaqa ekan deydi, sal naroqqa o'g'irilsangiz, yana o'zini nimasini boshlaydi. Xullas, o'shaning uchun o'zini hurmat qilgan odam, o'zi miyasini ishlatib, o'ylab, analiz, sintez qiladigan odamlar, albatta bunaqa odamlarning fikriga qo'shilmaydi. Endi men ular nima yozgan bilmayman, guruhda yo'qman, qizig'am emas, chunki bular bir marta shunaqa qilgan. Endi ular o'sha paytda qaynatadan moddiy mablag' olgan ekan, ya'ni bu zakaz bo'lgan. То есть бу доимий равишда заказни ишлаб келинадиган. Бўлмаса узрку, мисолчи интернет қилмади Ўзбекистонда. Интернетни ишлатиш учун ҳам яхши телефон керак. Ногирон одам, де, Афғонга хизмат қилган. Унақа катта пул топмайди. Тем более Сурхандарёни сал узоқроқ регионида. Де, қатта просто битта қурол, пул
bo'lsa, misol uchun men aytaman, hozir tomoshabinlardan kimdir ko'rib o'tiribdi erkaklar yoki ayollar ko'rib o'tiribdi, erkakligi misol uchun aytaman, sen qalob ekansan, sen bunaqa ekansan, sen pul olar ekansan va hokazo va hokazo. O'zimdan o'zim qanaqa qilib, men u odamni tanimayman. Ishini bilmayman, faktim yo'q, asosim yo'q. Lekin men Afg'onda xizmat qilganman, men invalid va chayqa chiqmayman. Men qanaqa qilib o'zingiz tushunmasizlar, o'shaning uchun shunaqa qo'llar borki va shunaqa o'yinchoqlar borki, mana shundoq qo'liga ip qo'yiladi, mana shunaqa o'ynatiladi. Bularni orqasida boshqalar o'tiribdi va bu axborot xuruji, axborot hujumi deyiladi. Va buni orqasida million-millionlab so'mlar mablag'lar turadi. Xususan o'sha mustahkamma masalasida ham qaynata o'zi tan olgan bu narsani. Mustahkam o'ziga aytgan ekan, u menga zorlanib gapirganda, men bilmadim, endi hayronman deganman, yoz ber ustidan deganimda qaynatasiga aytgan ekan, men seni ajratmayman, baribir ajratib qo'yadigan mani kelinim yo'q. Nima bo'lsa bo'lsin, men senga lekin men blogerlikka men pul berdim, men yolladim bularni. Masalan, ajratmayman degan. O'shandan keyin men o'zi kim qanaqa blogerlikka bilib bo'lganman. Demak, o'sha yollangan blogerlar ham Rustam Tog'ayev bo'lib chiqyapti. Rustam Tog'ayev ham orqasidan ham kimdir bor. Bu aytaman, birovni o'yinchog'i, invalid odam. De ishi yo'q misol uchun. Na bir hunari borki, na ish qilsa, qattan pul oladi. Oladigan misol uchun pensiyalarni bilasizlar, juda oz. Men Xudoga behisob shukr, o'zimni ishlarim bor, asosiy boshqa. Men asosiy yo'nalishim blogerlik emas. Eksport, importlar bor, yana boshqa masalalar bor. Endi nolida men ana qilamanda, o'sha ijtimoiy masalalar bo'yicha. O'shaning uchun Xudoga behisob shukr, bu tomonda men yana bo'lgan emasman-da. Ya'ni misol uchun kimgadir o'zimdan o'zim ayib qo'ya olmayman, faktsiz. O'zini hurmat qilgan birinchidan, hamda huquqini bilgan, hamda qonun ishlashini talab qila oladigan odamgina bunaqa narsaga qarshi bo'ladi. Endi men kimlandir o'yinchog'i bo'lsa, endi bu. Endi Aqid opa, demak, hozir bitta pozitiv, bitta negativ Surxondaryo viloyati haqida fikringizni bildirasiz. Eng yoqqan jihati va eng yoqtirmagan holatingiz. Endi Surxondaryo bitta Termizdan iborat emas. Termiz desa, endi misol uchun har qanday viloyatda shaharga borsangiz, juda qurilish ishlari, bunyodkor ishlari juda jadal rivojlanmoqda, odamlar misol uchun xursand. Lekin sal chekkaroq hududlarga chiqsangiz, juda katta muammolar bor. Negativ tomonini ham aytib o'tdim. Bu xususan hozirgi hokim hamda uni komandasiga ijtimoiy masalalarda juda qattiq orqada qolgansizlar. Men lichkamga kelgan sabshiyalar hammasini o'zingizga berishim mumkin. Nima uchun? Misol uchun odamlar blogerga murojaat qiladi. Bloger kim o'zi? Bloger ijtimoiy tarmoqlarda blog yuritadigan har qanday odamga bloger deyiladi. Lekin sizlar prezident tomonidan saylangan hokimsizlar. Viloyat sizlarniki, sizlar viloyatni boshsizlar. Muammolarni hal qila olmasa-da odamlar bloger chiqsa-yu. Sharmandalik-ku bu narsa. Nima uchun blogerga chiqadi? Chunki ishonmaydi buni muammosi hal bo'lishiga. Men u misol uchun muammolarni ham ko'rib chiqdim. Ano bir xillar bo'ladi. Voy, menga hech narsa qilib bermadi, va hokazo, va hokazo bunaqa narsalar emas-da. Chunki boqman deganingni men o'zim yomon ko'raman, yoqlamayman u narsani. Men o'qib qarab chiqqanman, juda ko'p minuslari bor. Ish masalasi hal qilinmagan. Mayli Termizda bordir, lekin uzr-ku sizlarni bolalaringiz misol uchun baxvat bola Toshkentga borib, axranada ishlaydi. Nimasi bu? U bolalar misol uchun vaqtida agar ish topsa, endi bu kam qismi, asosiy qismi Rossiyaga ketadi, Qashqadaryo bilan sizlarniki Surxondaryo. Hech joyga berilmagan. U chetdan investor kelmasa ham ichki investorlar bo'ladi, tadbirkorlar bo'ladi. Mana shu tadbirkorligi misol uchun sharoit qilib bersa, haligi tadbirkorlar mana shu misol uchun biznesini qilib, menglarcha odamlarni ish bilan ta'minlasa bo'ladi. Bitta odamni misol uchun oila boshlig'ini ish bilan ta'minlaydi, oyligini misol uchun mayli boshlanishiga 3 million bo'lsin, haqiqatda lekin mehnatini ham qilsin. Ertaga misol uchun ayolga ham mos ish chiqib qolar, ayoli ham 3 million olsin, oila byudjeti 6 million bo'ldi. Hop, yeb ichishi bor, yana nimasi, o'sha uy to'lovlari, svet, gaz degan narsalar bor. Ana bundan keyin orttirib farzandlarini ham bir repetitorga nima deganidir bera oladi, o'qita oladi, tushunasizmi? O'shaning uchun bu tomondan juda katta minus, juda katta bir nima bor. O'rtada farq bor. Ya'niki vodiy bilan, endi men viloyatlarda ko'p bo'laman. Vodiy bilan Qashqadaryo Surxondaryoni solishtirsa, Voha vodiydan 30 yil orqada. Odamlar bu uyat.
Bitta odamlar bilan 10 ta odamlar nima farqi bor misolchi? Hammamiz musulmonmiz, boshqa. Prosta bilmadim bunaqa endi ishlar. Bitta shaharga yaxshi qaralgan, boshqa yo'lni men ko'rmadim to'g'risi. Termiz shahriga. Termiz shahri endi har qanday joyda ham shaharda. Biz ham misolchi Toshkent shahrida yashaymiz, eski shahardan. Shaharga e'tibor, lekin Toshkent viloyatlariga ham e'tibor bo'yapti. Lekin baribir Toshkent viloyati Toshkent shahriga nisbatan 2 karra ko'p. 22 ta tumani bor. Ular Toshkentga ishlagani kelishadi. Xususan shu obodonlashtirishda ham ishlashadi. Ko'cha supuradigan bo'lib. Nima uchun? Chunki aholi zich ish bilan ta'minlab bo'lmayapti hammani. Yo Rossiya ketadi, Qozog'iston ketadi. Yoki bo'lmasa kelib, hech bo'lmasa arava tortadi, obodonlashtirishda ishlaydi. 1 million 150 ming so'm oylikka. Pozitiv fikrlar haqida aytsin. Xo'p, pozitiv fikrlar haqida aytadigan bo'lsam, afg'onlarni ham aytayin, pozitiv. Afg'onlarni ham aytsangiz bo'ladi. Men o'tgan yil kelsam, 2 ta dona afg'on ko'rdim ko'chada. Men hozir kelyapman, men o'zimni Mozori Sharifda his qildim, ko'chasida yuraman, Termiz ko'chalarida. Shunaqa ko'p afg'onlar bo'lib ketibdi. Endi bilmadim qanchalik yaxshi, qanchalik yomon bu narsa, lekin shu yaqinda Afg'oniston, qo'shni Afg'onistonda shunaqa bir masala bo'ldi, ko'rdinglar o'zingizlar, general do'stim shu prezident Ashraf G'ani, nima? Ну шуларни ўрнига толибонлар кириб келди. Жуда ҳам кўп одамлар, хусусан генерал дўстим ҳамда бошқа ҳарбийлар Афғонистон билан Ўзбекистон чегарасига келиб олишганди. Қўйилмайди деганди, лекин мен ҳайронман, буларни қўйиб юборилган. Бутта жуда кўп ҳозир Сурхандарёда. Яна мен Сурхандарё ўзи ҳар хил туманда эмас, Термизда. Яна бу ерда булар домла сотиб олган. Investitsiya kirishadi ular. Men prosta tushunmayapman-da, u йўқ, investitsiya kirishadi, lekin mana bunaqa narsada spros ko'p bo'ladi-ku, misol uchun, ular kelyapti, dom sotib oladi. U, misol uchun, Toshkent shahrida ham, Toshkent City'li hamda boshqa yangi qurilayotganlar borki, hammasi afg'onlar olgan asosiy qismini. O'zimizani aholiga narx ko'tarilib ketadi. Buning uchun bu narx hech narsa emas. O'shanga hayron bo'ldim. Ha, yaxshi dedim. Nima deyman boshqa? Endi o'shanga yarasha investorlar deb qaraydigan bo'lsa, ularga agar katta investitsiyasini bu yoqqa kirgizib, mana kecha bo'lgan o'sha klasterimda 3 ta SPG o'xshagan bir narsalar bo'ladigan bo'lsa, odamlar ishli bo'lsa, mayli. Xo'p. Lekin agar boshqacha narsa bo'lsa, bilmadim endi. Surxondaryoga mehmon sifatida keldingiz va eng katta, demak, xatolardan bittasi, kamchiligi, demak, ishsizlik muammosi ekanligini. Ijtimoiy masala, chunki juda qattiq oqsayapti. Qattiq oqsayapti. Keyin nohaqliklar endi u yuridik tarafdan, huquqiy tarafdan Gen prokuraturaga hamda Adliya vazirligiga yo'naltirdim. Men o'zim yurist emasman, lekin o'zimga kelsam haq-huquqimni talab qilaman. Keyin misol uchun vodiyda ham ko'p bo'laman, kamchiliklarni doim ko'rsatib etib boshqa qilaman. Men bitta kelib efirda shu ishsizlik masalasini ko'tarsak, viloyat hokimi ittirib yorsa, deb odamlar chiqib hokimga gapirib beradi, deb qildim. Nima bo'ladi hokimga gapirmasanglar? Agar odamlar ishini qila olmaydigan bo'lsa, bo'lmasa joyi bo'shatish kerak. Qashqadaryo bilan Surxondaryo juda katta minus. Men yuraman chunki Surxondaryo to'g'ri menga uzoqlikladi, lekin Qashqadaryoga 4 yildan beri zakot ehson tashiyman. Nimaga? Chunki aholi yashash sharoiti og'ir. Karantin paytida biz shu 5 ming ta oilaga ro'zg'or tashidik. O'zimiz shu pokiz insonlar guruhi bor. Volontyorlar guruhi edi, biz hech qanaqa bir tashkilot emasmiz. Pokiz insonlar guruhi bilan shu ehsonlar berdi odamlar kartaga hamda naqd pul 744 million so'm. Tushunasizmi? Biz hech qanaqa tashkilot emasmiz. Men blogerman orasida qolgan bo'lar, kichik tadbirkorlar. 744 million so'm mablag' tushyapti. Undan tashqari yana 10 shakar, mana shunaqa narsalar berib tashlab ketishyapti-da odamlar. Yo'q-da. Uni hammasini hisoblasangiz 1 milliard mablag'. Buni 5 ming ta oilaga olib tarqatamiz, xususan Toshkent shahrida, ham Toshkent viloyatining 22 ta tumanida, hamda Sardobadan jabr ko'rgan 1000 ta oilaga ro'zg'or. Bu juda katta narsa. Keyin ketida Ramazon bo'lib qoldi. Ramazon oyida meni followerlarim, ya'ni obunachilarim, men taniganlarim emas, men ko'rmaganman endi obunachilarni ko'p-ku. Bilmaysiz, katta-katta kishilar ham kelyapti, odamlar chet eldan jo'natyapti, ayollar ham. Zakot o'zi bor, odamlarga yetkazing. Zakot o'zi bor, odamlarga yetkazing. Opshiy hisobda, umumiy hisobda 46250 dollar zakot. 46250 dollar, tasavvur qiling. Bu 47 million degan so'z, 470 million degan so'z. O'shandan 35 ming dollarni Qashqadaryoga olib keldim. Qarshi tumani eng og'ir tuman.
o'shaqim sadece xonadonmi xonadon ko'rniga 50 60 ta 70 ta xonadon kirib tarqatib chiqdim. Ular kirmamani xonadonlarga qotgan nonlarni, mo'g'irlab ko'karib ketgan nonlarni suvga buktirib yeb o'tiribdi, och o'tiribdi. Chunki ish yo'q, bular qarshi yopiq, qatta ishlab pul topadi. Ishlagan taqdirda ham mana qanday narsaki, ya'ni ertalab soat 6 dan kech payt 6 7 gacha bular yoki bo'lmasa kafeda ishlayapti, ishtaho yo'g'uchi bo'lib yo ofitsiant bo'lib bilmadim. Yoki bo'lmasa odamlarni yerida ishlayapti, yovvoy o'tlarni yagona qilib, boshqa narsa qilishyapti-da. O't yulib boshqa qilibdi. O'shanga bor yo'qi bir kunga 20 ming so'm. Bir kunga 20 ming bo'lsa, 10 kunga 200 ming so'm. 30 kunga bu bor yo'qi 600 ming so'm. Va ularning qo'liga mana shu zakotlarni, mana zakot berib boshda yaxshi odamlar duo qilib qo'ying deb o'zligiga bilintirmasdan rasmga oldim, chunki bu ham mani bo'ynimdagi bir qarzki, mana egasiga yetkazdim degan ma'noda zakot berganlar odamga o'ziga hisobot berilgan. Ana o'shani endi ko'rgandan keyin men to'g'risi hayron qoldim, chunki juda qiyin ahvol. Endi bilmadim, o'sha Qashqadaryodan tadbirkorlardan juda ko'p jalob, nima? Arz tushadi. Xususan qurilish kompaniyalari bo'ladi. Chunki Zoir Mirzayev Qashqadaryoga hokim bo'lganlarda men bu narsani o'zlariga ham gapirganman, shu presslar, matbuot kotiblari ahrorga ham aytganman bu narsani, ijtimoiy tarmoqda ham yozganman. Demak, Zoir aka kelyaptilar, bu yerda qurilishlar qilinmoqda, bunyodkorlik ishlari qilinmoqda, yaxshi, malatsa gap yo'q, lekin tanganing ikkinchi orqa tomoni bor. Ushbu obyektlar Qashqadaryolik quruvchi kompaniyalarga berilmayapti, Samarqandlilarga berilyapti, chunki Zoir aka o'zlari Samarqandlilar. Va tegini olib qarasangiz, o'zlariga begona bo'lmagan odamlar olyapti bu obyektlarni. Bu qanchalik to'g'ri? Va bitta yig'ilishda bir yoshi katta Mo'ysafet odam turib, mana shu narsani aytganlar, ular chiqib aytishdi menga, mana shunaqa bo'ldi. Men turdimni aytdim, Zoir aka, nima uchun bunaqa qilyapsizlar? Biz nima Qashqadaryolik bo'lib turib, o'zingiz biz narsa quramaymizmi? Samarqandlarga berdingiz hamma obyektni desizlar, Zoir aka savolga javob bermaganlar va qanchalik bu to'g'ri? Ya'ni bitta viloyatga kelinmoqdi, bunyodkorlik qilyapti, xo'p, lekin qaysi kompaniyalar ishlayapti? O'ziniki emas-da, Samarqand ishlayapti. Tushunasizmi? Mam o'zinikida ishlatsa bularga ham pul bo'ladi, puli o'ziga qoladi. Bu noto'g'ri politika deb hisoblayman, lekin bir tomondan yaxshilik qilib turib, ikkinchi tomondan zarar yetkazish. O'shaning uchun bilmadim, lekin mana onlayn efirda kecha shuni aytdim. Zoragidan chiqishmadi, lekin sizlarning hokimiyatlardan shu so'zni yetkazib yuborishdi. Uzr endi, nozik qo'lingizga tegib qo'ygan bo'lsak, lekin biz ham shunaqa odat o'zi bor. Nimani bilsak o'sha aytamiz, lekin xat o'zidan oshib endi boshqa blogerlarga o'xshab, masalan, uchun tuhmat qilib, mana pulga bunaqa qiladigan odat o'zi yo'q. Men boya ham aytdim, agar ishonmasangiz, marhamat keling, yo'q, odamlaringizni yuboring, hammasini mana faktlarni ko'rsating dedim shu. Aziz vatandoshlar, eslatib o'tamiz, bugun Surxondaryo viloyati Termiz shahrida ijtimoiy tarmoqlarning eng faol, ya'ni o'zbek ayollashida faol bloger hisoblangan Aqida xonim Surxondaryo viloyatida mehmon bo'lib turibdilar. Aqida opa, yana bir bor xush kelibsiz. Rahmat. Surxondaryoliklarga, Surxon ahliga bir o'zingizni samimiy fikrlaringizni aytib, ko'rsatuvimizni yakunlasak. Aziz surxondaryoliklar, bilaman, oringizda juda ko'pchilik meni kuzatasizlar. Xususan yozib turasizlar, shaxsiga ham kimlaringlardir Rossiyadan yozasizlar, sharoit yozasizlar. Qatta bo'lishingizdan qat'iy nazar, sog' omon bo'linglar va xolos viloyat shunaqa rivojlanib ketsinki, hammanglar uzoqdan qaytinglar, ota-onalaringizni, yaqinlaringizni, oilangizni bag'riga qaytinglar va shu chet elda Rossiyada to'xtatgan mablag'inglar shu yerda topinglar. Matsam, tinchlik xotirjamlikda maza qilib yashanglar, asosiysi sog'lik salomatlik, o'zingizni ehtiyot qilinglar. Aziz vatandoshlar, sizlar bilan har doimgidek Bobur bo'ldi va betakror hamda maftunkor Aqida xonim. Sog' va salomat bo'linglar.